Haliyam turmadimi bu kelin? Voy, uzr, oyijon. Ha, o'lib qoldingizmi? Soat nechi bo'ldi? Ha, oyi, nima qilib uxlasa, soat endi 11 bo'ldi-yu. Nima? Ha, uydagi ishlarni o'zingiz yugurib yugurib tursangiz ham bo'ladi, ja qarib qolganingiz yo'q. Qani, qon yurishadi-da. Voy, tush ko'rmayapmanmi? Ha, unaqa qarayapsiz. Sezmaganimni qarang, ha, ko'ylagingiz eskirib qolibdi-yu. Срочно yangisini olib beraman. Voy, shart emas, adasi, hali yangi-yu. Topganim sizniki, onajonisi. Aytgancha, telefonim bir maza qilib tutasizmi? 0404. O'rtoq, bo'la qol, ketdik choyxonaga. Nima? Choyxona? Hech qayerga bormayman. Xotinim bilan uyda o'tiraman. Supuravering. E, bunaqada круг dan ajrab qolasan. Ey, menga o'rtoqlaring ham, круг ing ham bir tiyin. Hammang kopeykasanlar. Va shu mani qaytib chaqirmalaring. Пошёл. Yuring. Onajonisi, bo'la qoling. Tinchlikmi, adasi, qatga? Ha, oyingizni. Yo'q, e. Oyijonimizni ko'rib kelamiz. Voy, kecha borib keldimu. Yana boramiz. Har kuni boramiz. E, yaxshi uyga olib kelaylik, biz bilan yashaydilar. Adasi, rostdan haydoringmi? A, haydagisi kelib turibdi-yu. Bitta bosing. Indamaysizku, to'g'rimi? Endi через lekin indamagan sari vash o'zingdan ketding, boshga chiqib olding. Stop! Bo'ldi. Пранк ida. Ishondingiz, a? Ha, bu temir topiladi-yu. Ketdik. Voy, dadasi, nima qilyapsiz? Qo'limni qurityapman. Qancha yugursam qurir ekan. Voy, aytsangiz sochiq berardim-u. Ha, sochig'imiz bormi? Umuman ko'rmaganman-da. Voy, adasi, tiqilib qoldingizmi? Nimaga tiqilib qoldingiz? Bilmadim, choy yo'qligiga bo'lsa kerakda. Buni boshga kiygan olib keldingmi? Bering, quyib beraman. Dadasi, Ov, o'g'lingiz qayerda? Cho'ntagimda. Qanaqasiga? Mana. E, bu yoqda yo'q ekan. Narigi shimni cho'ntagini ko'rgin. Ha, jinsi shimizdami? E, tayyor jinni bu. Yo, trikomni cho'ntagida. Bo'ldi, bo'ldi, uni ham ko'raman. Xotin, mana bu kinoda san ham o'ynagan ekansan, a? Nimaga? Bilmadim, televizorda faqat seni ko'rsatyapti-da. Xo'sh desangiz bo'ladi-yu. Sal chaproq o'tirgan ozgina. Hop. O, ana. Mana shunda o'tirsang, Bakoyi umuman ko'ra olmas ekanman. Gap yo'q lekin. Bundan ortiq to'sish mumkin emas, ey qoyil. E, mana. Uf, har kuni uyda ovqat qilib charchab ketdim. Biz ham boshqalarga o'xshab ko'chada ovqatlanaylik. Ko'chada? Hop. Qalay ko'chada ovqatlanish? Mazami? Qo'shni, kelinglar ovqatga. Xohlasang har kuni shu yerda ovqatlanamiz. Qora choy icholmadim, asal choy icholmadim. Dadasi, Ha? ro'molimni qanaqa o'rasam bo'ladi? Ha? Olib kel, o'rab ko'rsatib beraman. E, siz ro'mol o'rashni bilasizmi? She, eshitmaganmisan? Kollej paytlari 3 yil ro'mol o'rab yurganman. Yo'q, ey, rostdan, mangchi? E, tayyor jinni bu. Hozir bo'yantiradi ham. Voy, dadasi, qarang, qo'shnimiz uyi chiroyliligini. Nima qilaylik? Kirib birga yashaylikmi? Yo'q, e, g'alati, sig'maymiz. Dadasi, ovqatim qalay chiqibdi? Tuzni ichiga ovqat ham qo'shibsan, a? Shirin chiqibdi demoqchimisiz? Tezroq bo'l, kech qolamiz. E, bolalar ham kutib qoldi. Dadasi, qayerga ketyapsiz? O'rtoqlarim bilan choyxonaga. Borsang yur. Ha, kiyinib chiqing unda. O, Farosatxon, u yoqda o'rtoqlarim bo'ladi deyapman. Ha, unda yaxshiroq ko'ylagimni kiyib chiq-ya. I, dadasi? Tomog'ingiz og'riyaptimi? Nima qilyapsiz? Deyadigan ishim ham qolmabdi-yu. Guli, Ha, dadasi? Yig'ilib qolgan kirlarimni olib chiq, qo'shniga iltimos qilaman, yuvib beradi. Yo'q, e, bo'lmasa o'zimni ham kirlarimni olib chiqay, ko'payib ketuvdi. Тупой. Yana ham qattiqroq yopmading-da. Bo'ldi, bo'ldi, dadasi. Yaxshimi? To'xta. Birato'la uzib ola qol, qiynalmaysan. Ay! Voy! Ey, dadasi, nima qilyapsiz? Yelkam qichyapti. Hashlab qo'yadigan odam yo'q-u, o'shanga o'zim harakat qilyapman. Uf. Keling. Dadasi, ishdan keldingizmi? Yo'q, hali kelganim yo'q. Menimcha erta yo indin kelsam kerak. Kiyimlaringizni almashtirsangiz birga ovqatlanamiz, a? Yo'q, men qo'shnimnikiga chiqib ovqatlanib kelaman-ku. Men oyimni chaqirib kelay. Nimaga? Ovqat yegani qoshiq olib kelib beradilar-da. Hozir olib kelaman. Xotin, mana shu xonamizga yana bitta eshik qilsak bo'lar ekan, a? Nimaga? Ikkita eshigidan ko'proq sovuq kiradi-da, mazza. Voy voy ey, mana. Voy, dadasi, anu mashina zo'r ekan, narxi qancha ekan? Hozir yugurib borib so'rab kelaman. Voy, to'xtang. Maza, maza, maza de. Xotin, xotin. Meni chaqirdingizmi, dadasi? Yo'q, qo'shnini chaqirdim. Qo'shni xotiningiz emas-ku. Odam yomon charchadi. Кружка da suv olib chiq. Ichganimi? Yo'q, ichiga baliq solib boqaman. Hormang, dadasi. Isib ketmadingizmi? Yo'q, muzlab qolay dedim. Ish qilganda odam sovqotadi-yu, kurtkamni olib chiqib bersang, kiyib ish qilaman. Dekabr hozir. Ovqat pishdi. Yeysizmi, dadasi? Yo'q, yemayman. Ariqqa olib chiqib to'kamiz. Dadasi, uyda hech nima qolmagan. Bozorlik qilib kelaylik. Ha, itday charchagan paytda og'ir narsalarni ko'tarib bozor qilish rosa yoqadi. Ha, o'shanga aytdim-da. Тупой. Alo. Ha? Ha, yo'q, adashib tushdingiz. Kim ekan, dadasi? Bilmadim, adashib tushibdi. Nima adashib tushibdi? Nima adashib tushibdi? Uzr. Hozir so'rayman. Alo. Ne adashib tushdingiz menga? Xotinim so'rayapti. Assalomu alaykum. Kartochka bormi? Yo'q, kartochka yo'q bu yerda. Mana bu turib. Mana bu sholg'om. Mana bu bodring bilan pomidor. Ya aka, bu pomidor bodring emas. Nima unda? Tarvuz bu. Va, aytgancha so'm yo'q-u, dollar maydalash kerak. Voy, maydalash kerakmi? Ha. Voy, bering, o'zim maydalab beraman. Yo'q. E. Machi? Bo'ldimi? Press qil. Maza, maza, maza de. Maza, maza sanga de. Anchadan beri qarindoshlarimni ko'rganim yo'q deb siqilib yuruvding. Marhamat. Opa. Boshingiz qursin. Kenguru bolasini xaltasiga solib oldida olib yurar ekan, ha? Ba'zi bir odamlardan ko'ra bolasiga e'tiborliroq-da, chunki. Vau, filni kattaligini qarang, dadasi. Uncha munchaga to'ymasa kerak. Sen kiyimga to'ymagandaqa. Xotin, mana shu ayiqlar rostdan ham ko'p uxlaydimi? Yo'q, sizga teng kelolmaydi, dadasi. Bular xurrak ham otishmaydi. Dadasi, burgutni ko'zi yomon o'tkir bo'lar ekan, a? Sani ko'zing undan ham o'tkir, xotin. Berkitib qo'ygan pulimni любой joydan topib olasan. Voy, mana bu hayvon yomon uyiga narsa tashir ekan. Qaynsinglimga o'xshabmi? Ochofatligini qarang, yeb qo'ydi. Зато menga o'xshab uylanib yeb qo'ymagan u. Mana shu yumron qoziq bor, yeri shunaqangi kovlaydi, yomon kovlaydi. Qaynopajonimga o'xshar ekanda. Dadasi, shunda bular qishda issiq o'lkalarga uchib ketadimi? Yo'q-da, hech qayerga ketmaydi-da. Oyingga o'xshaydi. Guli, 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 guli lolamsan. Bog'lardagi ochilgan gul lolamsan.